To'yda o'zi Kelganlar yo'lda atmosferasi qiynalmadingizmi? zo'r edi. Havas qilib keldim. Shunaqa to'ylar nasib qilsin. Xudo xohlasa, bu yil buni to'yini qilamiz, xudo xohlasa, Yusufnikini. Xudo xohlasa. Yusufnikini. Kelin topildimi? Endi harakatdamiz, qidiramiz. Qiyin a qiz topish. Juda qiyin. Qizlar aytadi, o'g'il bola topish qiyin deydi. Topishib olishimiz kerakda, topishib ololmayapmiz. Topishib ololmayapmiz deb. Ota onasi yaxshi bo'lishi kerak. Ota onasi zo'r bo'lsa, bolasi zo'r bo'ladi. Ama bolaga qarash kerak emas, ota onasiga qarash kerak. Shuning uchun shunaqa farzandlarni bolalari, пожалуйста, yozinglar Yusufga. Ana. Отметка qilib qo'yamiz alohida. Oilasiga ishga. Baxting ochilib Да. ketsin, iloyim. Вот такой красавец он. Yoshligidan taniymiz. Креативный bola. Endi nima kerak? Jihatdan qochimdikilarni. Ну, конечно. Boringizga ishga. Kuyovlar ham anaqa turmaydi, nima deydi, ko'chada yaxshi kuyov yo'q. Ko'chada yotmaydi yaxshi kuyovlar. Shu, azizlar.